Mana, ko'ryapsizlar qanaqa tortishini. Mana shu qo'limda turgan Samsung original пылесос i aksessuari. Mana shu turishini o'zini sotib olaman desanglar ham 80 dollar turadi. 25 dollar turadi alohida щётка si original. Mana bu колба si 15, a шланг набор ni o'zi 40 dollar turadi. Xo'p, okalar, videoni ko'rayotgan bo'lsanglar, telefon qilib olib olinglar. Samsung original пылесос larim sotuvga kelgan. Ikki xil modeli kelgan. Eng zo'r modelidan bittasi. Ishonveringlar, bu пылесос ni olasizlar, faqat duo qo'yasizlar ishlatganinglarda. Xullas, ani o'zbek bop пылесос da 255 modeli bilan mana 25 45 model. Bitta farqini aytaman bu ikkalasini. Ikkalasi ham mana колба si bor, щётка si bor. Bitta farqi mana bu управления si korpusda yoqasini o'chirib, past baland qilsanglar, bunda mana bunaqa tomonda bo'ladi, ручной bo'ladi. Farqi shunda. Mana через Bluetooth orqali mana ulanadi, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, ishlayapti. Bularni motorini havoni so'rish высасывание si 460 talik bo'ladi. Bunaqa пылесос hali Samsungda chiqmagan. Tortishini ham mana bitta ko'ringlar sizlar. Mana eng oxiriga qo'yaman. Ishonveringlar, пылесос i zo'ri bu. Mana, ko'ryapsizlar qanaqa tortishini. Xullas, успеть qolinglar. Abu Saxiy S13 do'kon официальный garantiyasi o'tadi. Narxi 110 ga 125 dollar. Мощный пылесос dan bittasi.